Mana hozir lavhada ko'rsatdinglarki, daraxtlar qaysi joylarda kesilyapti? Tadbirkor sotib olgan hududdagi, to'g'rimi? Endi bitta savol tug'iladi. Tadbirkor u hududni auksionda sotib olgan. Ya'ni fuqarolik kodeksi bo'yicha u joy tadbirkorga mulk huquqi asosida tegishli. Endi nima sababdan tadbirkorga shu joy sotilayotganda daraxtsiz hudud sotilmadi? Daraxtli hudud sotildi. Shu masalada ekologiya qo'mitasi, men eshitmadim, shahar hokimiga yoki viloyat hokimiga e'tiroz bildirganini. Tadbirkor faraz qiling, u joyni arzon pulga sotib olmaydi, kredit oladi, qarz oladi. Endi u kreditni to'lash muddati bormi? Ya'niki tadbirkor u hududdan tezroq foydalanib, foyda ko'rib, qarzini to'lash kerak. Tushunyapsiz? Yana bir masala borki, haqiqatda bugungi kunda Ma'muriy kodeksda 79-modda, Jinoyat kodeksi 188-moddalar bor. Ya'ni mana shu ekologiya sohasidagi qonun buzilishlarga. Agarda mana shu moddaning sanksiyasini qaraydigan bo'lsak, bu juda ham yengil. Juda yengil. Ma'muriy kodeks bo'yicha 5 baravardan boshlanadi, 5 akladdan.